Hamma jinsin Pulatich keldi. Bu Pulatich meni eng yaqin do'stim. Bu bilan armiyada ham olov suvdan birga o'tganmiz. Eslaysanmi armiyani? Mansurich, eng yaqin qadrdonimsan. O'sha vaqtdan beri biz yonma-yon kelib, любой проблеманы hal qilib kelyapmiz ikkimiz. Ikkinchi hayotim bo'lganda ham sen bilan do'stlashgan bo'lardim. Men seni o'z akam deb yaxshi ko'raman. Qani qo'y. Men tushunmadim. Sen nima menga qarzga qo'yib beribsanmi? Yo pulini beraman hozir. Buringa qo'yib beraman hozir. Tushunmadim. Men bilan nima gunaqa gaplashyapsan? Men o'zim duyimdaman. Qanday xohlasam o'shanda gaplashaman. Bir mintaki seni qorangda ham bitta ko'rmayman. Bu armiyada terpila bo'lgan. Hammadan katta gap sapogini tozalab yurgan. Birga yurgan ortimdan fitnalar qilgan.